Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aziz kanalimiz muxlislari. Bugun butun islom olamiga taqvo va Qur'on oyi bo'lmoqchi Ramazon oyi kirib keldi. Ushbu oy hammamizga muborak bo'lsin. Alloh bu oyning yaxshiliklaridan, ne'matlardan bahramand bo'lishligimizni har birimizga nasib ro'zi aylagan bo'lsin. Vaqt topib bizni tinglayotganlaringiz uchun siz azizlarga kattadan katta rahmat. Aytgancha, har doimgidek ushbu hikoya keng tarqalish uchun like bosib qo'yishni unutmang. Toshkentning Labzak dahasida kvartirada yashaymiz. Sharshara kafesida oshpaz bo'lib ishlayman. Ayni sezon vaqti. O'g'illarimning kattasi 13 yoshda. O'rtanchisi 9 yoshda. Qizalog'im kichkinam esa 5 yoshda. Ertalab ketib, kech soat 23:30 yoki 00:00 da ishdan qaytaman. Uch bolamni Allohning panohiga qoldirib, ishga chiqib ketaman. Katta o'g'lim ovqat pishirib, singlisiga va ukasiga qarab o'tiradi. Tanimaganga eshik ochma. Begona bilan gaplashma deb quloqlarga quyib tashlaganman. O'sha kuni dam olish kunim edi. Kichik o'g'lim, "Bugun uydamisiz ayajon? Mantiq qilib berasizmi?" deb qoldi. Men, "Ha, bolajonim, qilib beraman" dedim. Shu payt telefon jiringladi. Olsam, kafening boshlig'i. "Tez yetib kel. Aeroport banketga buyurtma berdi" deydi. Men, "Axir dam olish kunim-ku" desam, "Ertaga dam olasan" deb qo'nmadi. Ishga bordim. Soat 11:30 gacha yugur-yugur, chop-chop qilib ishni yo'lga tushirib oldim. Aeroport xodimlari doim men tayyorlaydigan sayli lag'mon yishar edi. Men katta tovada say qovira yotsam, Yuldona ismli qozoq qiz katta qozonda dog'langan paxta moyini ko'tarib bir joydan boshqa yoqqa olayotib, oyog'i sirg'alib ketsa bo'ladimi? Yelkamga urilib, o'ng qo'lim ustiga moy to'kilganini va nimagadir terimga qo'shilib, tirnoqlarim ham oqib tushayotganini eslayman xolos. Ko'zlarimni ochsam, tashmida yotibman. Ana azob. Qo'llarim kuyib ketgan. Terisini shilib tashlashgan. Pushtirang bo'lib go'shti chiqib qolgan. Tomirlarim ko'karib, qimirlab, uchib-uchib turganini ko'rardim. Biram achishadi-ey. Og'rimaydi, ammo achishi yomon. Ertasi kuni o'rnimdan turaman deb yiqilib tushdim-u, chap qo'lim tirsakdan sinib turibdi-da. Tasavvur qiling. Bir qo'l gipis, bir qo'l archilib yotibdi. U yoqda bolalarim yolg'iz qolgan. Har tugul kafening boshlig'i insofli edi. O'sha Guldonani uyimga yuboribdi. Chiqqunicha qaraysan deb osh ovqatga pul tashlab, davolanishimga ham anchagina pul berdi. Men salkam bir oy, ya'ni 28 kun yotib chiqdim. Uyga kelganimning ertasi kuni Guldona ishga ketdi. Qo'limga surtadigan maz bor. 2400 so'm turadi. O'shandan bir haftada 4tasi ketadi. U mas ham faqat Maksim Gorkidagi Buyuk Ipak yo'li metro bekati harbiy gospitalda bor. Boshqa joyda yo'q. Oxirgi buyum tilla zanjirimni singlimga garovga berib 100 ming so'm oldim va o'g'limni mazga yubordim. Olib keldi. Tirikchilik ham hamon qadar. Bir yoqda ijara haqqi berishim kerak. Uyning egasi 4 marta keldi. Roza kunlarining oxiri edi. O'g'illarim ertalab turib chiqib ketishdi-da, bozordan qog'oz terib, makulaturaga topshirib, uyga kartoshka bilan bo'lka non, singlisiga pechenye olib kelishdi. Men na kartoshka tozalay olaman va na boshqa ish qila olaman. Ikkala qo'lim ham bog'langan. O'g'lim bir amallab kartoshka qaynatdi. Qovurish uchun uyda yoq qolmabdi. Oradan 2 kun o'tib,
Ramazon hayiti kelishi kerak. Arafa kuni qo'shilardan osh chiqdi. Kimdir muhora, kimdir shirinlik bilan yo'qlabdi. O'g'illarim, ayajon, ertaga hayit namoziga borsak maylimi deb qolishdi. Men, yo'q bolam. Kiyimlaring eski. Hamma yasanib borsa, sizlar o'ksiysizlar. Bormanglar desam ham, mayli oyijon. Borini yuvib, kiyib boramiz deb ikkalasi jemper shimlarini yuvib, gazning tepasiga ilib qo'ruchdi. Ertalab ikki o'g'lim piyoda labzakdan Chorsuvga qarab ketishdi. Men derazadan qizim bilan namozdan qaytayotganlarni kuzataman. Ko'zlarimga yosh keladi. Ayni pishiqchilik kuz pallasi emasmi? Batir, uzum, qovun, tarvuz, shirinliklar ko'tarib odamlar qayoqlargadir shoshiladi. Eshik ochilib, ikkala o'g'lim kirib kelishdi. Ularni quchoqlay desam, qo'llarim bog'liq. Meni quchoqlab, o'pib tabriklashdi. Singlisini ham. Eshikni yopmang oyi deb mashinadan nimalarnidir tashiy boshlashdi. Sumka to'la oziq-ovqatlar, shirinliklar, qizchamga qo'g'irchoq va bosh-oyoq kiyim, bir kutida go'sht, yog'. Keyin e'tibor bersam, ikkala o'g'lim ham yasanib olishgan. Og'izlari quloqida. Dasturxon yozib, patirni ushatishdi. Shirinlik va mevalarni qo'yishdi. Kichik o'g'lim, ayajon, tovuqdan tabaka pishirib bering desa, akasi esa, ayam qanday pishiradilar? Qo'llari kasal-ku. Men pishirib beraman dedi. Men aytib turdim. O'g'lim duxovkada tovuq dimladi. Bolalarimning ovqat yeyishini ko'rib yig'ladim. Qani endi gapiringlarchi dedim ularga. Kichik o'g'lim gap boshladi. Shu o'g'lim kichikligida kolyaskadan yiqilib tushgan. R bilan Q harfini qiynalib talaffuz qilardi o'shanda. Namozga bordik. Yomg'ir sevalab yog'a boshladi. Masjidda joy qolmagan ekan. Bir amaki yoniga chaqirib o'tirg'izdi. Siz o'rgatganingizdek Bismillahirrohmanirrohim deb imomga iqtido qildim. Namoz o'qidik. Hamma oxirida duo qildi. Men ham duo qila boshladim. Xudojon, ayam tuzalib qolsinlar. Jalol tog'a uyni pulini so'ramay tursin. Ayam tuzalib bizga shirin ovqatlar qilib bersinlar. Tezroq katta bo'lib qolaylik. Akam bilan ishlaylik. Bozorda Melisa quvlamasin bizni. Singlim pechenye deb yig'lamasin deb duo qilayotsam, yonimdagi tog'a yig'layapti. Uning yonida o'tirganlar ham yelkalari silkinib silkinib yig'lashyapti. Men ovozimni chiqarib, qo'llarimni ko'tarib duo qilyapman. Akam bo'lsa, "Ey" deb menga "Tur ketamiz" deydi. Duo qilib bo'lib, akam bilan ketmoqchi edik, o'sha amaki mendan, "Qayerdansizlar? Ayang qayerda? Dadang qani?" deb so'radi. Dadam Rossiyaga ketib kelmay qolgan. 4 yildan oshdi. Ayamning qo'li kuyib, uyda kasal yotibdi. Ishga bora olmayapti dedim. Xullas o'sha amaki o'g'illarimni bozorga olib tushib kiyintiribdi. Qizimga ham kiyim olishibdi. Uyga oziq-ovqat, sovg'alar bilan o'g'limning qo'liga 50 ming so'm pul berib, manzilimizni so'rabdi. O'g'illarim rahmat aytib, "Tog'ajon, ismingiz nima? Ismingizni ayting. Ayam sizni duo qiladilar" deyishibdi. Men esa yig'lardim xolos. Oradan yarim soatlar o'tib eshik taqilladi. O'sha Muzaffar hoji amaki ayoli, o'g'li, kelini bilan kirib kelishdi. Biroz suhbatlashib o'tirishdi. 9 yoshli o'g'limning ovoz chiqarib aytgan duosidan yig'lagan hoji aka qattiq ta'sirlanibdi va shunchalik xayr-sahovat ko'rsatibdi. Mahalla oqsoqoli, qo'shnilar ham xabar olishdi. Roza, futur pullaridan deb berib ketishdi. Men esa yig'lab rahmat aytardim xolos. Hoji amaki uy ijara haqqining
bir yilligini to'lab. Telefonimizni tuzatib, ulatib berdi. Men ishga qaytgunimcha o'g'li xabar olib turdi. Har juma ayoli bilan yo'qlab, o'zi kirib kelardi. Mana shu voqeaga ham 10 yil bo'libdi. Shukr, qo'llarim tuzalib ketdi. Uy ham oldim. O'g'illarim ulg'ayib, yonimga kirib qolishdi. Mehnatkash, aqlli, mulohazali yigitlar bo'lishdi. Har yili Ramazon oyi kelsa, shu voqea esimga tushadi. Ko'zlarimdan duv-duv yosh to'kiladi. Norasida beg'uborimning qilgan duolari yuragimni titratgandi. Dunyoda mehribon, saxovatli insonlar ko'p. Oylarning buyugi Moh Ramazon kezib yuribdi. Beparvo bo'lmaylik azizlarim. Qo'shining qozonida bir-birda go'sht bormikan? Ro'zg'orida kamchiligi, yetishmovchiligi bormikan? Kasal emasmikan? Dori darmoni yetarlimikan? Xabar olib turing. Baholi qudrat hol so'rashga yaraylik. Sabrning xayri, saxovat peshalikning ajri bor. Alloh taolo Moh Ramazonning sharofati bilan saharligu iftorliklarda qilingan xolis duolarimiz barakoti bilan el yurtimizni tinchu xotirjam qilsin. Iymon e'tiqodimizni mustahkam qilsin. Hayotimizni barakotli, dasturxonimizni to'kin sochin qilsin. Buyuk allomalar yurti bo'lmoq jannat makon vatanimizning kelajagi iymon nuri bilan munavvar bo'lsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.